Today we have a guest from Algeria. Now let's listen to his story together. Good evening, welcome to Xinjiang. Good evening, and thank you for this invitation. I'm Dr. Mohammed Habib. Xitoy hukumat taratqullarining xabarlarida ma'lum bo'lishicha, Uyg'ur diyorida ziyoratda bo'lgan bir Algeriya hukumat amaldori bu rayondagi irqiy qirg'inchilik va majburiy emgakning g'arb taratqullarining soxta xabari ekanligi, bir arab bo'lish sifatida boshqalarga buning haqiqiy ahvolini so'zlaydiganligini bildirgan. Bu so'zlarni Algeriya din va zakot ishlari ministrligi hamkorlik va tashqi munosabatlar idorasining muavin boshlig'i Muhammad Soyibning o'tgan yil 11-oyda Uyg'ur diyorida ziyoratda bo'lganda aytganligi qayd qilinmoqda. Uning bilan o'tkazilgan video suhbati 26 yanvar kuni Xinjiang gazeti Tangirtog' to'g'ri qatorliq Xitoy hukumat taratqullida tarqatilgan. Muhammad Soyib Xitoyning atalmış Xinjiang siyosatini qo'llab g'arb taratqullarini yolg'onchilik bilan ayblagan tunji chet el hukumat amaldori bo'lmasa-mu, ammo u Xitoy taratqullariga maxsus suhbat o'tkazib, Uyg'ur rayonidagi irqiy qirg'inchilik va majburiy emgakni ekranda oshkora inkor qilgan oz sondagi chet el hukumat amaldorlarining biridir. Muhammad Soyib muxbirning siz hozir Xinjiangda, sizning Xinjiangda o'z ko'zingiz bilan ko'rgan, anglaganlaringiz g'arb taratqullarining aytganlari bilan birdekmi degan savoliga qarata, u buning javobi yo'q deb aytgan. But in recent years, some Western media outlets have fabricated lies about so-called genocide and forced labor in Xinjiang. You are in Xinjiang now. Is Xinjiang depicted by Western media the same as what you have seen with your own eyes? The answer would be no. When we are seen here for this O o'zining ziyorat orqali Xitoyning bu rayonga oid nurg'un narsalarni bo'lib, bu Uyg'ur rayonining haqiqiy ko'rinishini oydinlashtirish fursatiga erishganligini bildiradi. Muhammad Soyib yana bunday deydi: Biz arablar bu yerga kelib ahvolni o'z ko'zimiz bilan ko'rdik. Biz buni boshqalarga ham yetkazamiz. Ya'ni biz bu yerda ko'rgan haqiqiy ahvollarning nurg'un taratqularda tarqatilgan yolg'on ko'rinishlari emasligini yetkazamiz. Ma'lum bo'lishicha, Muhammad Soyib 2023-yili noyabrning boshlarida O'rta Sharq va Shimoliy Afrika davlatlaridagi diniy va axborot vakillar o'makining tarkibida Urumchi, Qashqar, Otish qatorliq joylarda ziyoratda bo'lgan. 美国等西方国家一些势力频频利用所谓的新疆民族、宗教、人权等问题，不断散播谎言谬论，以实现其以疆制华图谋。各位代表团成员此次深入新疆各地实地考察访问，相信会对新疆情况有客观深入的了解。再多的谎言都掩盖不了真相，阻碍不了新疆发展的脚步。 Xitoy taratqullari bu suhbatni nima uchun endi tarqatganligiga tushuncha bermagan bo'lsa-mu, lekin uning 23 yanvar Birlashgan Davlatlar Tashkilotida o'tkazilgan Xitoyning universal kishilik huquq xotirasini qarorlik bag'alash yig'inida Amerika bosh elchisining Xitoyni Uyg'urlarga davomli irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyat sodir qilish bilan ayblashining orqasida e'lon qilinishi diqqat qo'zg'amoqda. We condemn the ongoing genocide and crimes against humanity in Xinjiang and transnational repression. To silence individuals abroad, I thank you.